Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy O'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Darsimiz davomida hid bilish tizimi qanday ishlashi haqida bilib olamiz. Mana bu yerda, demak, burun, og'iz tasvirlangan, demak, bir qiyofa va uning keling mana bu qismida burunning faoliyati yo'q degandek, mana bu belgini qo'yamiz. Ya'ni bizning burnimiz ba'zi bir paytlarda bitib qoladi, ya'ni shamollaganimizda albatta. Bu holat ko'pincha qish faslidan bahor fasliga o'tganda yoki aksincha kuzdan qishga o'tganda mana shu holat juda ham ko'p uchraydi. Burnimiz bitib qoladi. Demak, bizda mana burun bitgan va biz mana shu paytda nimanidir iste'mol qilsak, unchalik ham uning ta'mini, mazasini his qilmaymiz. Nega shunday bo'ladi, ko'rib o'tamiz. Mana bu yerda keling bir qulupnayni tasvirlashga harakat qilaman. Demak, qulupnay va uni yeyishga harakat qilamiz. Mana uning barchalari. Demak, uni iste'mol qilamiz. Agarda uni iste'mol qilganimizda og'iz orqali uni sekin-astalik bilan chaynay boshlaymiz va uning hujayralari parchalanib, ichidagi mahsulotlar, ya'ni moddalar, molekulalar ajralib chiqa boshlaydi va ular nafaqat og'izda ma'lum bir ta'mni his qildiradi bizga. Shuningdek, ular og'iz orqali, ya'ni orqa tomondan mana shunday yo'l bor, burunga keladi. Va burunda bizning hid bilish retseptorlarimiz bor va mana shu yerda bu kichik molekulalar bizga hidni taqdim qiladi. Demak, bizda mana bu yerda maza paydo bo'lyapti va shuningdek mana bu yerda esa hid. Ya'ni biz endi hidni his qilamiz birgina qulupnayni yeganimizda. Lekin agarda bizning burnimiz bitgan holatda bo'lsa, ya'ni biz yaqindagina shamollaganmiz va burnimiz bitgan, biz mana bu hidni his qilmaymiz. Demak, bizda hid bilish hissi bo'lmaydi va mana shu paytda iste'mol qilgan qulupnayimizning mazasini biz to'liq his qila olmaymiz. Ya'ni bu qulupnay mazasi endi to'liq to'kis emas. Ko'rib turganingizdek, hid va maza birgalikda bizga juda ham kuchli hisni taqdim qilar ekan. Endi keling, mana shu yerda yuqorida hid bilish deb yozib olamiz. Demak, hid bilish biz uchun juda ham ahamiyatli ekan. Hid bilish degani bu olfaktorius degan so'zni aytib o'tishimiz mumkin. Demak, olfaktorius bu, demak, lotin tilidan olingan so'z. Olfaktorius yoki hid bilish bir xil ma'noni anglatadi. Bu so'z qayerdan kelib chiqdi? Ya'ni olfaktorius so'zi qayerdan kelib chiqdi? Mana bu yerda avvaldan tasvirlab olgan yana bir suratimiz bor. Uni sizlarga taqdim etaman. Demak, bu yerda keling, mana shu hid bilish retseptorlari va hid bilish tizimi qanday va qayerdan boshlanishini ko'rib o'tamiz. Demak, bizda mana yuz qiyofasi bor va mana bu yerda keling burunning kirish joyi, ya'ni teshigini tasvirlayman va mana shu yerdan, demak, har bir modda yoki hid uyg'otuvchi har bir modda, demak, mana shu yerdan kirib boradi burnimizga. Va bu yerda mana bunday hudud bor, uni ajratib olishim kerak. Bu esa hid bilish epiteliyasi joylashgan, demak, hudud. Albatta, burnimizning ichki tomonida mana shunday joy bor, uni biz ko'ra olmaymiz. Demak, hid bilish epiteliyasi deylik. Demak, epiteliyasi mana shunday epiteliy bilan qoplangan hudud bor va u yerda mana bu chegarani tasvirlab o'tishim kerak. Mana bunday chegara bor. Albatta, bu suyakdan iborat bo'lgan mana shunday plastinka bor. Bu plastinkaning nomi g'alvirsimon plastinka deyiladi. Demak, yozib o'taman, g'alvirsimon. Demak, g'alvirsimon plastinka. U mana shu epitelini, demak, bosh miya yarim sharlardan ajratib turadi. Darvoqa mana shu yerda endi yarim sharni ham tasvirlab qo'yishim kerak. Ya'ni yarim sharlarning ma'lum bir qismini mana bu tarzda, demak, tasvirlab qo'yaman. Demak, bizning yarim shar mana shu yerda joylashgan. Va endi mana shu yarim sharlardan, ya'ni bosh miyadan paydo bo'lgan bir o'siqcha bor yoki piyozcha bor deylik. Uning ko'rinishini mana bunday tasvirlaymiz. Demak, u keling boshqa rangdan foydalanib uni tasvirlashga harakat qilaman. Demak, mana bunday piyozcha bor. Mana bu tarzda u bosh miyadan o'sib keladi va mana shu yerda joylashgan. Demak, bu bulbus olfaktorius yoki hid bilish piyozchasi, keling. Demak, hid bilish piyozchasi deb yozib qo'yamiz.
u shunday piyoscha ko'rinishiga ega bo'lganligi uchun unga shunday nom berilgan, hid bilish piyoschasi. Demak, u mana shu yerda joylashgan. Undan albatta mana bunday o'siqchalar, ya'ni mana bunday tolalar chiqadi va ular mana bu g'alvirsimon plastinkadan o'tib, mana bu epiteliyga kelib tushadi. Mana ko'rib turibsiz, mana bu yerda joylashgan epiteliy, ya'ni hid bilish epiteliyasi ichiga kirib, o'sib kira boshlaydi mana shunday holatda. Va ularning tasvirini mana shunday aks ettirishimiz mumkin va ularning har biri yana mana bunday tarmoqlarni bera boshlaydi. Endi keling, ma'lum bir hidni olamiz. Bizda demak benzol halqasi bor. Benzol halqasi bilamizki, bu xushbo'y hid taratuvchi demak molekula hisoblanadi va u mana bu yerga keldi va burun orqali ichkariga kiradi va o'zi mana bu retseptorlarga kelib joylashadi va mana shu yerdagi retseptorlarni qo'zg'atganligi sababli biz mana shu benzol halqasining hidini his qilamiz. Keling, mana shu holatni alohida ajratib olamiz. Mana shu yerni demak alohida ajratib olamizda unga yana ham yaqinroqdan qaray boshlaymiz. Dastavval keling bu suratlarimizni o'chirib turamiz va endi ular bizga kerak emas va yangi joy ajratib olamiz. Xo'sh, bu yerda biz nimani tasvirlashimiz kerak, ko'rib o'tamiz birma-bir. Dastavval o'sha yuqoridagi piyoschani tasvirlab olaman. Demak, mana o'sha bizning piyoschamiz va uning tagida albatta bilamizki, mana bunday uzun plastinka bor edi, ya'ni g'alvirsimon plastinka bor edi. Keling, ularning nomlarini ham qo'yib chiqaylik. Demak, hid bilish piyoschasi. Demak, kattaroq qilib yozdik va ikkinchisi esa mana bu g'alvirsimon. Demak, g'alvirsimon plastinka. Demak, g'alvirsimon plastinka. Albatta, uning g'alvirlarini ham tasvirlab chiqishimiz kerak. Aytaylik, mana shu yerda va bu yerda teshikchalarni hosil qilamiz va mana bu yerda ham. Keling, mana shu yerda ham bir teshikchani hosil qilamiz va ularni endi birlashtirib chiqamiz. Mana bu tarzda. Demak, bular hozir biz uchun juda ham ahamiyatli. Ketma-ket bu holatni ko'rib o'tamiz. Endi mana shu yerda biz uchun kerak bo'lgan hujayralar, ya'ni biz yuqorida aytib o'tdik, epiteliy mana shu yerda joylashgan va epiteliy hujayralari va shuningdek nerv hujayralari ham, endi retseptorlar ham joylashgan bo'ladi. Ularni keling birma-bir tasvirlab chiqamiz. Buning uchun mana bu rangdan foydalanib, yuqoridagi benzol halqasining kelib joylashadigan nerv hujayrasini tasvirlayapman. Demak, benzol halqasi to'g'ri kelib mana shu nerv hujayrasiga uriladi va bu hujayra mana shu benzol halqasining hidini bizga yetkazib beradi. Qanday amalga oshiradi bu holatni birozdan so'ng bilib olamiz. Demak, bu yerda yana boshqa hujayralar ham bor. Mana bunday epiteliy hujayralar, ularni ham keling tasvirlab qo'yaylik. Ular mana shunday joylashgan. Mana nihoyat ular ham joylashdi. Endi biz uchun benzol halqasi kerak bo'ladi va uni mana bu yerda tasvirlab olaman. Demak, mana bu bizning benzol halqamiz va u to'g'ri kelib mana shu yerda mana retseptorga kelib urilyapti va retseptorda u asosiy trigger hisoblanadi va u mana shu retseptor uchun asosiy trigger omil bo'lib hisoblanadi va bilamizki, trigger bu mana shu retseptorni qo'zg'atadi va retseptor qo'zg'alganda hujayraning ichida uzoq zanjirli reaksiya amalga oshadi va harakat potensiali hosil bo'lib, bu harakat potensiali keyingi hujayraga va undan keyingi hujayraga uzatilar edi. Demak, asosiy hid bilish uchun asosiy trigger omil, ko'rib turibsiz, mana shu benzol halqasi. Demak, benzol halqasi kelib unga urildi va nihoyat hid paydo bo'lishi uchun demak boshlandi endi har bir ma'lumotlar uzatilishini. Demak, benzol halqasi kelib mana shu hujayraning retseptoriga kelib urildi deylik va ketdi. Endi ma'lumot mana shu yerdan to'g'ri hujayraning ichida va hujayraning ichida bilamizki, yuqoridagi zanjir reaksiya amalga oshadi va nihoyat u mana bu yerga kelib yetdi. Demak, bu yerda qanday holat yuz beradi? Bu yerda nafaqat bittagina hujayradan kelgan ma'lumot, shuningdek yana bitta boshqa hujayra ham xuddi shunday ma'lumotni uzatishi mumkin. Ya'ni faqatgina benzol halqasidan kelgan ma'lumot birgina hujayradan emas, boshqa hujayradan ham xuddi shunday kelishi mumkin. Demak, u hujayrani ham mana bu yerda tasvirlab olamiz. Aytaylik, u boshqa joyda joylashgan mana. Lekin undagi ma'lumot ham xuddi shu hududga keladi. Nega shunday bo'ladi? Hozir ko'rib o'tamiz. Demak, mana uning ham
o'siqchalari va bu yerda yana mana bu benzol halqasi o'zining joyini topdi va retseptor uchun trigger bo'lib xizmat qildi. Va bu yerdan ham xuddi shunday ma'lumot hujayra orqali ko'rib turibsiz, mana shu yerga qarab kelyapti. Ya'ni bitta hududga keldi. Bu degani faqatgina benzol halqasi uchun mana shunday maxsus hudud bor. Ya'ni ma'lum bir hid uchun ma'lum bir hudud bor. Bu esa koptokcha deyiladi. Demak, benzol halqasi uchun koptokcha deb yozib o'tamiz. Demak, benzol halqasini tasvirlab olaman va koptokcha deb yozib qo'yamiz. Ma'lum bir hidlar uchun mana shunday koptokchalar bor. Demak, bu hidga javobgar bo'lgan mana bu ikkita hujayra xuddi shu ma'lumotni bir xil joyga olib keladi. Ma'lum bir hududga olib keladi va bu yerdan esa endi ma'lumot hujayra yordamida, albatta sinapslar yordamida, nerv sinapslar yordamida boshqa bir hujayraga ma'lumot uzatiladi. Demak, u hujayra mana va uning tutamlari mana shu koptokchadan ma'lumotni olib ketadi va bu ma'lumotni u to'g'ri bosh miyaga tomon eltadi. Bu hujayraning nomi esa, keling uni ham nomini yozib qo'yaylik, mitral hujayra yoki tutamli hujayra deyiladi. Mitral yoki tutamli hujayralar yordamida mana shunday ma'lumot olib ketiladi mana shu hududdan, ya'ni koptokchadan. Endi bu yerda yana bir boshqa molekula uchun ham mana shu yerda hujayrani tasvirlab o'tishimiz kerak. Keling, yana bir hujayrani tasvirlaymiz. Aytaylik, mana bu hujayra. U ham ma'lumotni ichkariga, demak, mana shu tarzda olib kiradi va uning uchun alohida yana koptokcha bor. Keling, u ikkita halqali, demak, benzol uchun benzol halqasining mana bunday tasvirini yaratamiz. Demak, bu yerda ikkita halqali benzol va ko'rib turganingizdek undagi ma'lumotlar, ya'ni uning sezilishi boshqa bir hujayra tomonidan amalga oshirilyapti va u kelib mana shu hujayraga trigger bo'lib xizmat qiladi va bu yerda hosil bo'lgan ma'lumot endi avvalgi benzol uchun bor bo'lgan mana bu koptokcha, ya'ni hududga bormaydi. U o'zi uchun alohida bo'lgan boshqa hududga boradi va bu yerda ham xuddi shunday koptokcha bor va bu hudud faqatgina mana shu ikki halqali benzolga javobgar bo'ladi va bu yerda ham xuddi shunday mitral va tutamli hujayralar bor. Keling, ularni ham tasvirini chizib olaylik. Mana bu yerda endi boshqa bir sinapslar hosil bo'lyapti mana nervlar yordamida va u mana bu nerv hujayrasining tutami va u ham xuddi shu ma'lumotni bosh miyaga tomon eltadi. Demak, ko'rib turganingizdek, har bir hid uchun alohida koptokchalar, hududlar bor ekan va bu yerda ko'rib turganingizdek, alohida hujayralar ma'lum bir hidga javobgar ekan. Faqatgina bitta hujayra emas, bir nechta hujayra mana shu hidga javobgar va birgina benzol halqasi ko'rib turibsiz, mana ikkala hujayrani ham trigger bo'la oldi va bu yerda endi koptokchada bu ma'lumotlar yig'ildi va bu yig'ilgan ma'lumotlarni faqatgina bitta tutamli hujayra olib chiqib ketdi va u bosh miyaga tomon mana shu ma'lumotni uzatdi. Endi keling, mana shu yerda qanday qilib harakat potensiali hosil bo'ladi, shuni ko'rib o'tamiz. Ya'ni benzol halqasi hujayraga, retseptorga kelib urilgandan so'ng qanday hodisa ro'y beradi, shuni ko'rib o'tamiz. Buning uchun bu suratni biroz chetga olib turamizda, mana bu yerda retseptorni tasvirlashga harakat qilamiz. Ya'ni yuqorida biz aytib o'tdik, demak, benzol halqasi ma'lum bir retseptorga kelib urilar ekan. Ya'ni o'zining retseptori hisoblangan va bu yerda endi membranani tasvirlab qo'yamiz. Ya'ni membranadagi retseptor joylashgan hududnigina aks ettirishga harakat qilyapman. Endi bizda albatta mana bunday benzol halqasi kerak bo'ladi. Uni ham tasvirlab olishim kerak. Benzol halqasi o'zining joyini mana bu retseptordan topa oladi. Demak, bu retseptorda mana bunday hudud bor. Ko'rib turganingizdek, endi benzol halqasini mana shu yerga joylashtiramiz. Demak, mana bizning benzol halqa kelib mana shu yerga kelib joylashdi. Darvoqa bu retseptorning o'z nomi bor. Keling, uni ham yozib olaylik mana shu yerda. Bu retseptorning nomi G oqsil bilan, ya'ni G oqsil bilan bog'langan retseptor deb ataladi. G oqsil bilan bog'langan retseptor.
Xo'sh, bu G oqsil qayerda joylashgan? U mana bu yerda. Demak, G oqsil deb yozib o'taman. U mana bu yerda joylashgan. Deylik, uni shaklini mana bu tariqa tasvirlab olamiz. Demak, mana G oqsil shu retseptor bilan bog'langan. Agarda mana bu benzol halqasi kelib, mana bu retseptor bilan bog'lansa, bu yerda G oqsil uziladi, ya'ni retseptordan u endi uziladi. Keling, uni mana bunday tasvirlaymiz. Demak, G oqsil o'z holatda, demak, erkin bo'ldi va u mana ajralib chiqdi mana shu membranadan, ya'ni aynan mana bu retseptordan ajralib chiqdi va endi u hujayra ichida bir nechta o'sha kaskad yoki zanjirli reaksiyalarni amalga oshirishi mumkin. Bulardan biri membranada joylashgan ion kanallarini ochib yuboradi. Demak, bu qanday ion kanal? Mana bu yerda keling tasvirlab olamiz. Demak, biz uchun mana bunday bir ion kanali bor. Va u endi ochiq, ya'ni mana bu G oqsilining ta'siri natijasida va tashqaridagi musbat zaryad ichkariga tomon yo'naladi va ichkarida endi musbat zaryad ko'payib ketadi. Va mana shu tariqa, demak, harakat potensiali hosil bo'ladi. Va bu hosil bo'lgan harakat potensiali keyingi hujayraga va undan keyingi hujayraga tomon uzatilib boraveradi. Keling, mana shu holatni qisqacha aniq bir ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Demak, buning uchun yana mana bu benzol halqasidan boshlaymiz va demak, mana shu modda boshlab beradi hammasini. Demak, mana shu modda deylik. Va u mana bu retseptor bilan bog'lanadi. Demak, retseptorning nomi G oqsil bilan bog'langan retseptor va undan so'ng esa bu retseptordan G oqsil ajralib chiqadi. Demak, G oqsil ajralib chiqdi va uning ta'siri natijasida, demak, ion kanal ochiladi. Ion kanal ochilganda esa harakat potensiali hosil bo'ladi. Demak, harakat potensiali deb yozib o'tamiz va bu harakat potensiali keyingi hujayraga, ya'ni biz yuqorida ko'rib o'tgan mitral yoki tutamli hujayraga o'tadi. Demak, tutamli hujayra deb yozib olamiz. Tutamli hujayraga o'tadi va u esa albatta bu ma'lumotni miyaga tomon yo'naltiradi. Mana nihoyat miyamizda endi mana shu hid idrok qilindi.